Til millatning ulkan boyligi, benazir qadriyati va bebaho mulk hisoblanadi. Tildan ashu tilning ijodkori bo'lgan xalq elatning tarixi va madaniyati aks etadi. 1989-yil 1-dekabr Qoraqalpog'iston tarixidagi muhim sanalardan biridir. Ana shu kuni Qoraqalpoq tiliga davlat tili maqomi berilgan. Har yili Qoraqalpog'iston Respublikasida bu sana keng nishonlanib kelinadi. Ellikqal'a tumanida ham Qoraqalpoq tiliga davlat tili maqomi berilgan sanaga bag'ishlangan tadbirlar keng tarzda nishonlanmoqda. Ellikqal'a tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 46-sonli umumta'lim maktabida ana tilim maqtanishim shiori ostida katta bayram tadbiri o'tkazildi. Maktab direktori tadbirni kirish so'z bilan ochib berdi. U o'z so'zida yoshlarni vatanga hurmat tarzida voyaga yetkazishda avvalo mana shunday tadbirlar muhim o'rin egallashi, Qoraqalpoq tiliga bu kabi e'tibor va hurmat ko'rsatilishi avvalo bu yurtda tug'ilib o'sgan yosh avloddan boshlanishini alohida ta'kidlab o'tdi. Tadbir 5-chi va 6-chi sinf o'quvchilari o'rtasida bellashuv tarzida o'tkazilib, unda maktabning iste'dodli yoshlari tomonidan Qoraqalpoq tili va uning tarixi haqida ma'lumotlar, she'rlar aytildi. Shuningdek, Qoraqalpoq milliy kuy-qo'shiqlariga ham milliy raqslar namoyish qilindi. Boshlang'ich sinf o'quvchilaridan boshlab bitiruvchi sinf o'quvchilarining deyarli barchasi faol ishtirok qilgan bayram tadbiri davomida yigit-qizlar o'rtasida turli xil xalq aytishuvlari va ibratli sahna ko'rinishlari namoyish etildi. Iste'dodli o'quvchilar tomonidan tayyorlangan bayram tadbiri va sahna ko'rinishlari yig'ilganlarga xush kayfiyat bag'ish etdi albatta. Ellikqal'a tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 46-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida bugun Qoraqalpoq tiliga davlat tili maqomi berilganligining 32 yilligi munosabati bilan 5-chi 6-chi sinf o'quvchilari o'rtasida bellashuv bo'lib o'tdi. Bellashuvda sinflar faol qatnashdi. Ham 5-chi sinf o'quvchilari g'olib deb topildi. Mana shu Qoraqalpoq tiliga davlat tili maqomi berilganligining 32 yilligi bayrami bilan butun Qoraqalpoq xalqini chin ko'ngildan tabriklayman. O'tkazilgan bayram tadbirida faol qatnashgan barcha o'quvchi yoshlarga minnatdorchilik bildirilib, tadbirda g'olib bo'lgan jamoa aniqlandi va maktab ma'muriyati tomonidan rag'batlantirildi. So'rasang, yelimdi qo'shban bizlardan. Qalpog'i qazanday yellerim bordi, qateshiqsa kechiringli so'zlardan. Xitoy qo'ng'irat atli yellerim bordi. Jaylovon o'rganish orqasi tengiz. Жауруны қапқақтай маллары семіз, рұқсатсыз бір-біріне салмасыз, біріклі қоңырат елдерім барды,